bugün sizler bilan tanishadigan texnikamizni. Avtovishkalarimiz 28 metrli, pultda bo'ladi. Kabinada yonida manti upravleniyasi bor. Yangi olmoqchi bo'lganlarga maslahat, boshqaruv pultini ham ko'rsanglar bo'ladi. Demak, kabinaga kirib, zavod qilib tushib chiqish shart emas. Ramalar uslik qilingan. Assalomu alaykum China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun sizlar bilan tanishadigan texnikamizni avtovishkalarimizni 28 metrli va 21 metrli avtovishkalarimizni bu texnikalarimizni hozir China Motorsni sotuv menejeri Ulug'bek akam tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum. Ulug'bek aka charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zingiz yaxshi. Xo'p, Ulug'bek aka, texnikalar haqida endi qisqacha ma'lumot bering bizga, kuzatuvchilarimizga. Xo'p, avtovishkamizni 28 metrli. Bu 28 metr degan strelosini o'zi 28 metr. Shunaqa. To'g'ri. Xo'p. Qo'shimcha kabinali. Bitta bizada bor, China Motors. Bunda hozir adashmasam, boshqaruvi 3 xil bo'ladi. 3 xil. Pultda bo'ladi. Strelosini boshqaruvi pultda bo'ladi. Kabinada bu yonda manti upravleniyasi bor. Upravleniyasini ham ko'rsating qani. Upravleniyasini o'zidan olsa, bu yoqda oborotni ko'tarib tushursa bo'ladi. Esichoqga oborot tushib qoladigan bo'lsa, mana shu yerda o'zidan zavod qilib o'chirsangiz ham bo'ladi mana. Ha, demak, kabinaga kirib, zavod qilib tushib chiqish shart emas. Ha, ortiqcha anaqa harakat. Bu demak, ishlatadigan odamlarga ancha qulay ekan. Shunaqa, qulaylik. 4 ta noshkali. Buni qarang, har doim ishlatayotgan paytda noshkalarni chiqarib qo'yish kerakmi yoki qanchadir ko'targanda, tushirganda shart emasmi? Endi asosiy chiqarib qo'yish kerak. Xavfsizlik uchun baribir chiqarib qo'yish kerak. Tepada odam ishlaydi baribir, o'ke. Shunaqa, ramalar uslik qilingan, anaqa rezinka qo'yilgan bunga ham, o'ke. Oralariga demak, rezina qo'yilgani. Ortiqcha ovozlar chiqmasligi uchun, o'ke. Mana ko'rsatsangiz bo'lar ekan, qalin rezina qo'yilgan ekan. Shunaqa. Задний мост, мотор, коробкага 1 yil garantiya beriladi. Hamma texnikamizga. Ulug'bek aka, bu texnikamizni motori qanaqa, ot kuchlari qanaqa? Euro 5 motorda. 130 ot kuchi. Rasxodi 12 litrdan 14 litrgacha. Bu ishlayotgan paytida? Ishlayotgan paytida ozgina kamroq. Ozgina kamroq bo'ladi. Demak, yurgan holatida 12 dan 14 litrgacha. Bu kabinadagi boshqarishi ham mamiyodagi bilan bir xil richaglar. Okay. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, yana bitta narsani aytib o'taman. Bu texnikani agar ishlatayotganlar bo'lsa, o'zligi bilishadi. Yangi olmoqchi bo'lganlarga maslahat sifatida bu texnikani olgandan keyin oyiga qancha daromad topsa bo'ladi. Biladiganlar bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldiringlar bu narsani. Xo'p, Ulug'bek aka, bu texnikamizning kabina qismini ham tushuntirib bering endi. 3 o'rindiqli. Korobkasi 6 tali mexanika. Mexanika. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q haydashda. Gidravlika rul. Konditsioneri bor, yuki bor, pechkalari bor, bemalol. Pechkalari bor. Ishda ham yozda ham bemalol foydalansa bo'ladi. Bunda adashmasam havo davleniyalarini ko'rsatadi. Temperatura hammasi elektronli. Elektronli tablo ekan. Sitno deydi uni. Tepada adashmasam luklari ham bor, bilmaysiz. Luklari ham bor. Salon chiroqlari ham bor, LED. Endi bu texnikamizni haydashga qanaqa prava kerak bo'ladi? BC'da haydavoradi. BC bilan bemalol haydasa bo'ladi. B prava bilan adashmasam buni hayda bo'lmaydi, chunki bu passajerski emas. Xo'p, bu texnikamiz Ulug'bek dizelda yuradi. Dizelda yuradi. AdBlue bor. AdBlue'si bor. AdBlue bu ko'pchilik kuzatuvchilarimiz bilishadi, o'sha salarkan, ya'ni dizelni yaxshilab beradi, tozalab berishga. Xo'p, pultini ham ko'rsating, bitta upravleniyasinikimi? Keling, bu yoqda. Keyin yana oka, bu qulaylik tarafi 360 gradusga aylanadi. Bu yerda hozir qaranglar, hurmatli kuzatuvchilar, tepadagi odam chiqib ishlaydigani ham aylanadi. Aylanadi. Alohida aylanadi. Tegi ham aylanadi. Tegini o'zi ham alohida aylanadi. Xuddi shunaqa. Xo'p, bu yerda yana qo'shimcha joylarimiz ham bor ekan. Bu ochilmaydi. Mana pult oka. Ha,
Ana shu pulta o'ki. Mana boshqaruv pultini ham ko'rsanglar bo'ladi. Buni endi odatda yozgi kunlarida soyada o'tirib, mazza qilib ishlaymiz. Avtoda ishlagandan ko'ra salqinga o'tib olib, bemalol distansionni ishlasa bo'ladi. Endi qorli, yomg'irli kunlar bo'ladigan bo'lsa, kabinaga kirib, bemalol kabinadan boshqarsa ham bo'ladi. Sizlarga qulay bo'lsin deb mana bunaqa sanduqchalar qilib qo'yilgan. Ushta. Demak, bu yerda alohida instrumentlarimiz, bu yerda ham, bu yo tarafda ham bor alohida joylarimiz. Ana shunaqa. Xo'p, bu yerda yana bitta bachokimiz bor ekan, bu gidravlik moyiki ekan. Gidravlik moyiki kran. Demak, mana bu avtovishkamizni strelosini mana bu tushib chiqishi, aylanishi baribir bular hammasi moy bilan ishlaydi. Shunaqa. Xo'p. Bu endi Ulug'bekki bu texnika bilan nima ishlay qilsa bo'ladi? Oke. Birinchi ochirda kamera boshlangan hozir hamma yoqda. Mana shu gapdan keyin hozir butun kuzatuvchilarimiz negativlar ham ko'payib ketadi, kamerachilarni qarg'ab so'kib. Endi xo'p, odatda buni kamera ishlariga, reklamaga, qurilish ishlariga, demak, tashqi reklama bannerlarini o'rnatishga yoki de mana misol uchun fasad ishlariga, uylarni fasad ishlariga elektrositetlar bo'ladigan bo'lsa, misol uchun stal bilan to'g'rilashga, simlo o'tkazishga, svetoforlar to'g'rilashga juda ko'p ishlik ishlatsa bo'ladi. Hozir anaqa ham bo'lib ketgan-ku. Kimnidir derazaning tug'ilgan kuni bo'lsa, derazadan tabriklashyapti. Hozir bitta kadrni ham qo'shib ketamiz. Ana kinoda ham bor edi, xotini tug'ilganda roddomga borib, roddom tepasidan ham avtobusda chiqib, gul pulladi anaqa qilib. Voy o'lmasa. Jonim Chipaska. Ishini yegamisan ukam? Muncha baqirasa xotinlarning dardini qochirib. Lekin xotinim meni ko'rmasa tug'omi tushyapsizmi? Hamma ishni bajarib bo'lsa-da chipaska qolganini o'zimiz qilamiz. Tush. Ko'rinmayapti-da. Kimga bor bu qo'l? Voy sharmanda. Shuncha narsani olib kelganini qara. Qani bularga. Xo'p, demak, bu yerda tashqi fasad ishlarini, uylarnikini mana misol uchun konditsioner qo'yishga bo'ladigan bo'lsa, konditsioner qo'yishga. Baland domlaga. Bemalol 28 metrga tepaga chiqadi. Bu texnikamizni farqi bormi, ikkalasi bir xilmi? Ikkalasi bir xil. Faqat metrada farqi bor. Metrada farq bor. Bundan ham xuddi shunaqa pult bilan boshqarsa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bir xil ikkalasi. Prosta metrada farqi bor. Xo'p, buni endi texnikamizni narxlari qanaqa? 21 metrligi qanaqa, 28 metrligi qanaqa narxlari? Bunisini 58 ming. Bormizmi? Bunisi 64 ming. 28 metrlik. 58 mingga 64 ming bo'ladigan bo'lsa, bu yerda hozir ikki xil turi turibdi. Ha, ikki xil turi. 21, 28. Bundan boshqacha variantlari ham bormi metrida? Yana necha metrliklari bor? 25 metrlik bor. 23 metrlik bor. Hozir ular yo'q. Zakaz qilsa, olib kelib beramiz. Demak, zakaz buyurtma berishsa, bemalol olib kelib beriladi. 10-15 kun ichida. 10-15 kun ichida. Lekin shoshilib qolish kerak, bularda utilizatsiya bo'yapti. 64 millionga oshadi narx. Ha, demak, buni narxi oshishi mumkin bular. Shunaqa. Oshishi mumkin. Qachondan oshishi mumkin taxminan? Yanvarning o'rtalarida deyishgan bizaga. Ehtimoli bor, katta ehtimoli bor. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, bu yil, mana hozir dekabr oyining o'rtalari bo'ladigan bo'lsa, hozir dekabr oyida tezroq sotib olishga ulgurib qolinglar. Bunga demak, narx-navolari oshib qolishi mumkin. Xo'p, bularda endi ko'pchilik kuzatuvchilarim so'rashadi, kredit, lizing bo'lib to'lash masalalari. Unisini endi biza dogovor chiqarib beramiz, bank o'zi bilan gaplashib olishadi. Olishyapti hamma, kredit qilib, lizing qilib. Demak, hozir kreditga ham, lizingga ham olsa bo'ladi. Hozir pastda Ulug'bekning nomerlarini ham, call centerdagini ham nomerini qoldiramiz. Kimga shunaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, shu pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsa, Ulug'bekning o'zlari ham yoki call centerdagi boshqa sotuv menejerlarimiz ham to'liq ma'lumot berasizlar. Beramiz, bemalol. To'lov masalalari, qanchada yetkazib berish, buni servis xizmatlari haqida hammasini batafsil aytib o'tamiz. Mana hurmatli kuzatuvchilar, ko'rdinglar texnikalarimizni. Bundan tashqari, agar yana boshqa texnikalar kerak bo'lsa, hozir mana vodovozlar ham keldi. Benzovozlar ham uje hozir kirib kelishni boshladi. Avtovozlar bor, furgonlar, shtorkalar. Kimga qanaqa texnika kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, sotuvda tayyor, 5 kunlik, 10 kunlik. Bular hozir qarang, Ulug'bekka sotuvda tayyor, a? Sotuvda tayyor. Bu ikkalasini, demak, hozir keladi, shunda pulini to'laydi, yarim soat ichida olib ketishadi.
ortiqcha cho'zish, kutasizlar degan narsalar bo'lmaydi. Agar bizda bo'lmagan texnika bo'ladigan bo'lsa, demak qanchadir muddatda o'zi misol uchun Xitoyda zavoddan kelib yoki chegaradan o'tish muddatlari bor, rastamushka masalalari bor, o'shalarning hammasini muddatlarini o'zingizlar to'liq ma'lumot berasizlar. 10 kundan 15-20 kungacha. Bo'ldi, tushunarli. Rahmat kattakon Ulug'bek aka, salomat bo'ling. Rahmat sizga, akajon. Charchamanglar.